Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Mana yana bir o'quv yili ortda qolib, yangi bir o'quv yili uchun oliy o'quv yurtlariga hujjat topshirish, test sinovlarini topshirish vaqtiga ham yetib keldik. Har yili O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan oliy o'quv yurtiga qabul qilishning me'yorlari tasdiqlanadi. Joriy yilda ham kelgusi 2022-23 o'quv yili uchun oliy o'quv yurtlariga Davogarlardan hujjatlar joriy yilning 20-iyun sanasidan qabul qilinmoqda. Bu jarayon joriy yilning 20-iyul sanasigacha davom etadi. Shunday ekan, biz bugungi islohot va mas'uliyat turkumidan ko'rsatuvimizda aynan joriy yildagi viloyatimizda mavjud bo'lgan oliy o'quv yurtlariga qabul jarayonlari, bo'lib o'tadigan test sinovlari va viloyatimizda mavjud bo'lgan Urganch Davlat Universiteti, Urganch Toshkent Tibbiyot Akademiyasining Urganch filiali, Toshkent Axborot Texnologiyalari Universitetining Urganch filiallariga qabul kvotalari, qolaversa qaysi yo'nalishlar haqida bu yil abituriyentlardan hujjatlar qabul qilinadi. Mana shu borada bugungi ko'rsatuvimizda batafsil ma'lumot beramiz, gaplashib olamiz. Biz albatta odatdagidek jonli efirdamiz. Mabodo bu yilgi test sinovlari yoki bo'lmasa oliy o'quv yurtlariga qabul to'g'risida yurtdoshlarimizda va ularning mana shu abituriyentlarning yoki bo'lmasa ularning ota-onalarining bizga qanday bir savollari bo'lsa, studiyamizga o'rnatilgan 223-92-01 hamda 223-92-18 raqamli telefonlarga murojaat qilishlari va aynan dasturimiz davomida o'z savollariga javob olish imkoniyati bugun bor. Bugungi studiyamiz mehmonlarini sizga tanishtirib o'taman. Davlat test markazi Xorazm viloyat bo'limi boshlig'i Baxtiyor Yakubov, Urganch Davlat Universiteti qabul komissiyasi mas'ul kotibi Xudoybergan Polvonov, Toshkent Tibbiyot Akademiyasi Urganch filiali qabul komissiyasi mas'ul kotibi Baxtiyor Rahimov hamda Toshkent Axborot Texnologiyalari Universiteti Urganch filiali qabul komissiyasi mas'ul kotibi Erkinjon Avezovlar bugungi ko'rsatuvimizning ishtirokchilari hisoblanadi. Men dastlabki so'z navbatini umuman bu yilgi o'quv yiliga tayyorgarlik, qolaversa test sinovlari borasida tizimdagi yangiliklar borasida so'zlab berishni so'z navbatini Davlat test markazi viloyat bo'limi boshlig'i Baxtiyor aka Yakubovga beraman. Marhamat Baxtiyor aka. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yildoshlar. Mana yaqin kunlarda oliy ta'lim muassasalariga qabul qilish test sinovlari bo'lib o'tadi. Bizning viloyatimizda bugungi kunda 4 ta oliy o'quv yurti mavjud. Urganch Davlat Universiteti, Toshkent Tibbiyot Akademiyasi Urganch filiali, Toshkent Axborot Texnologiyalari Universitetining Urganch filiali hamda Toshkent Xoreografiya Akademiyasining Urganch filiali bor. Bu 4-chi nimamiz, oliy o'quv yurtimiz. Test sinovlarida faqat majburiy fanlarni test topshirishda ishtirok etadi. Asosan ular o'zlari ijodiy imtihonlarni o'tkazadi. Mana shu viloyatimizda oliy o'quv yurtlarida 22-23 o'quv yilida qabul jarayonida test sinovlarida qatnashadigan abituriyentlar sonini o'tgan yilga nisbatan ko'proq bo'ladi degan nuqtai nazardan 10%, 20% har doim oshig'i bilan olib joy tayyorlanadi. 66724 nafar abituriyent uchun joy tayyorlanyapti. Endi hozirgi kunda pandemiya sharoiti kamayganga o'xshab ko'rindi-yu, lekin issiq mana yoz kelishi bilan yana kuchayish holatlari kuzatildi. Shu sababli oldindan belgilangan reja bo'yicha ikki xil holatda test o'tkazish joylari tanlandi. Agarda kasallanish darajasi ortadigan bo'lsa, ochiq, ya'ni xiyobonlarda o'tkazish belgilanib qo'yildi. Buning uchun bizda viloyatimizda 3 ta o'yingoh mavjud. Asosan Xorazm sport majmuasiga qarashli 2 ta o'yingoh hamda
yoshlik sport majmuasiga qarashib bitta o'yinga. Har bir o'yingohda 40 ta guruhdan abituriyentlari 1200 nafardan abituriyent, ya'ni bir smenada 3600, bir kunda ikki smenada o'tkazilganda 7200 abituriyentni o'tkazish imkoniyati mavjud bo'ladi. Ikkinchi bir holat kasallanish darajasi ko'tarilmaydigan bo'lsa, u holatda biz yopiq binolarda o'tkazish rejalashtirilgan. Buning uchun yoshlik sport majmuasining 5 ta binosi, ya'ni manej binosi, bu yerda 1260 nafar abituriyent uchun joy tayyorlanadi, hamda gimnastika binosida 330 nafar, hamda dzyudo kurash zaliga 300 nafar abituriyent. Shundan keyin yana biz badminton hamda tennis binolarini ham olganmiz. Har qaysida 300-310 odamdan abituriyentlar, jami 5000 odamdan ko'p abituriyentni test sinovlaridan o'tkazish imkoniyati bo'ladi. Test sinovlarini o'tkazish cho'zilish darajasi boshlangan kundan boshlab 8-10 kun ichida o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana bizda buning uchun 82 ta guruh uchun biz joy tayyorlagan paytimizda bir smenada 2460 nafar abituriyent o'tkaziladi deb qaraganmiz. Endi buning uchun biz 2 oy oldin nazoratchilarni seminarlarini o'tkazib, hamda ulardan seminarlar natijasi bo'lsa har kimning o'zini bajaradigan vazifasi bo'yicha test sinovlarini o'tkazib 216 ta nafar nazoratchini tayyorlab qo'yganmiz. Mana bugun buning abituriyentlarni ro'yxatdan o'tishida hozir hammamiz bilamiz, shu pandemiya holati kuchaygandan keyin bu narsa yaxshi yo'lga qo'yildi. Onlayn rejimida ro'yxatdan o'tish abituriyentlarni. Agarda abituriyent o'zi mustaqil ravishda onlayn ro'yxatdan o'ta olmaydigan bo'lsa, ta'lim muassasalarini qabul komissiyalari qoshida kol markazlari ishlab turibdi. U yerda maslahat markazlari ishlaydi. Shular yordamida ham ro'yxatdan o'tish imkoniyati bor. Abituriyentlar asosan DTMUz saytida my.dtmuz saytiga kirgandan keyin oliy ta'lim muassasalari ro'yxatdan o'tish bo'limini tanlab, u yerdan to'g'ridan to'g'ri ro'yxatdan o'tishlari imkoniyatiga egalar. Agarda kim qaysi abituriyentimizda boyagi imtiyoz bo'ladigan bo'lsa, imtiyoz deganda bizlar abituriyentlar yil davomida chet tili bo'yicha test topshiradilar, ular bo'yicha yoki xalqaro test sinovlaridan o'tib xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan abituriyentlarimiz bo'ladi chet tillarini bilish darajasi bo'yicha. Bular albatta ro'yxatdan o'tganda o'sha imtiyozlarini skanerovat qilib yuklab olishlari kerak bo'ladi. Bizda Davlat test markazining viloyat bo'limi Urganch davlat universitetining akademik litseyida 2-chi etajda 2-chi qavatda joylashgan. Agar mabodo muammoli vaziyat yuzaga kelib, abituriyentlar shu ro'yxatdan o'tish imkoniyatida muammo yuzaga keladigan bo'lsa, bemalol shu yerga murojaat qilishlari mumkin. Endi ta'lim muassasalarini qabul bo'yicha bu yilgi yangiliklardan masofaviy ta'lim degan qo'shildi. Mana yaqin O'zbekiston Respublikasining qabul kvotalarini tasdiqlash bo'yicha tasdiqlab berildi. Mana shunda bu yilgi qo'shilayotgan yangiliklardan biri masofaviy ta'lim. Ham bundan tashqari endi aynan mana shu masofaviy ta'lim qanday ko'rinishda bo'ladi va kimlar o'qishi mumkin? Masofaviy ta'limda hozir qabul kvotasi bo'yicha aytadigan bo'lsak, 3610 nafar etib belgilangan. Ularda ro'yxatdan o'tib, test sinovlaridan o'tib muvaffaqiyatli qabul qilingan paytda hozir onlayndagi juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. O'sha ta'lim muassasasi bilan birgalikda topshiriqlar ham onlaynda topshiriq berib, muddati belgilanadi, hamda ularning shu topshiriqlar asosida bergan javoblarini ham onlaynda yuboriladi. Shunga qarab o'qish xuddi an'anaviy usuldagiga o'xshab davom etadi, faqat elektron tarzda u boyagi xizmatdan foydalanadi. Abituriyentlarimiz faqat boyagi aytgan my.dtmuzdan tashqari
my.go.uz saytidan ham foydalanishi mumkin. Ular orqali ham ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Bundan tashqari biz aytdik, xorijiy ta'lim muassasalari bor respublikamizda faoliyat yuritayotgan. Ularning filiallari bor. Ular ham bizga kadr tayyorlab berishda yordam beradi. Ulardan mana qarorda belgilab qo'yibdi, xorijiy oliy ta'lim muassasalari tashkilotlari, ularning filiallari hamda nodavlat oliy ta'lim tashkilotlarida davlat granti asosida kadrlar tanlash bo'yicha 100 nafar etib belgilandi. Bu endi albatta xorijiy davlatlar yoki ularning filiallari, nodavlat ta'lim muassasalari bo'lgandan keyin kontrakt asosida o'qish kerak. Lekin bu yerda grant asosida deyapti. Bu yerda 3 tomonlama shartnoma bo'ladi. O'sha kadr bitirib chiqqandan keyin qaysi tashkilotda ishlaydigan bo'lsa, o'sha kadr orqali to'lov kontraktlari amalga oshiriladi. Keyin o'sha nimalardan bu yilgi yangiliklardan yana bittasi xorijiy tillarni o'rganish va takomillashtirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 34-chi sonli qarori e'lon qilindi 22-19 yanvarda. Bu bo'yicha mana 6 ta ta'lim muassasasi chet tili yo'nalishlarga moslashtirilgan 6 ta ta'lim muassasalari bor. Bular mana O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti, Samarqand Davlat chet tillari instituti, Toshkent Davlat sharshunoslik universiteti hamda Toshkent Davlat pedagogika universiteti, Qo'qon Davlat pedagogika hamda Nukus Davlat pedagogika institutlarini xorijiy tillar bo'yicha pedagoglar tayyorlash bakalavriat bo'yicha yo'nalishlariga mana bularda bu yilgi test ijodiy imtihonlar chet tili bo'yicha topshiradigan ijodiy imtihonlar birinchi marta Davlat test markazi tomonidan amalga oshiriladi. Ular hozir biz 5 ta yo'nalish tanlaganda abituriyentlarimiz ayrimlari tushunmovchilikka ega bo'lib o'tirmasin. Agar chet tili yo'nalishida tanlayotgan bo'lsa, hozirgi aytgan shu 6 ta ta'lim muassasasining ichidan 5 tasini tanlash kerak. Masalan, shunga kirmagan boshqa ta'lim muassasalaridan, masalan, Urganch davlat universitetini jahon tillari yo'nalishini tanlab ololmaydi. Chunki u bu yerda yo'q. Uni shu ta'lim muassasasining o'zining komissiyasi ijodiy imtihonni oldin qanday o'tkazib kelayotgan bo'lsa, shunday o'tkazaveradi. Mana bu 6 ta ta'lim muassasasinikini xuddi sifrga imtihon topshirgandagidek ular eshitib tinglab tushunish, o'qish hamda yozish orqali qog'oz variantda auditoriyalarda o'tirib ishlagandan keyin unga onlaynda suhbatlashish, ya'ni speaking orqali ham baho qo'yilib, shuning natijasiga qarab ular qabul qilinadi. Ya'ni chet tili bo'yicha mana shu 6 ta ta'lim muassasasidan 5 tasini qaysini tanlasak, qaysiga mos keladigan bo'lsa, shu asosda ularning ballari asosida qabul qilinadi. Rahmat. Albatta, dasturimiz davomida hali sizga yuzlanamiz, hali sizga ko'plab savollar bo'ladi bu test sinovlaridagi imtiyozlar haqida. Biz endigi so'z navbatini umuman joriy yilda Urganch Davlat universitetida qaysi yo'nalishlar bo'yicha qaysi ixtisosliklarga bugun talabalikka da'vogarlardan arizalar qabul qilinadi. Mana shu borada marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Darhaqiqat 2022-23 o'quv yili uchun qabul jarayonlari boshlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 15 iyundagi PK 279 sonli qarori asosida, ya'ni davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini tashkil qilinishi to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bizning Urganch davlat universitetimizda ham 2022-23 o'quv yili uchun demak qabul komissiyasi tarkibi tuzildi. Shu bo'yicha qabul komissiyasi o'zlariga berkitilgan vazifalar bo'yicha ishlarni boshlab yuborildi. Jumladan qal markazlar murojaatchilar uchun, abituriyentlar va ularning ota-onalari murojaatlari uchun maslahat markazlari tashkil qilindi. Maslahat markazlarimiz, qal markazlarimiz ertalabki soat 9 dan 18 gacha ish faoliyatini davom ettirib kelishmoqda. Endi yangiliklarga keladigan bo'lsak, bu joriy o'quv yilinda, demak 2022-23 o'quv yili uchun qabul jarayonida
bakalavriyat ta'lim yo'nalishi, kunduzgi bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha jami 65 ta, demak, yo'nalishlar bo'yicha abituriyentlarimiz hujjatlarini topshirishlari mumkin. Demak, o'tgan o'quv yiliga nisbatan bu yil 7 ta yangi yo'nalish tashkil qilindi. Bularga pedagogika, elektr energetikasi tarmoqlar va yo'nalishlar bo'yicha, madaniy obyektlarni asrash, raqamli iqtisodiyot tarmoqlar va sohalar bo'yicha, qurilish muhandisligi, bino va inshootlar qurilishi bo'yicha, qurilish muhandisligi, qurilish materiallari, buyumlari va konstruksiyalarni ishlab chiqarish bo'yicha va sport faoliyati, futbol bo'yicha yangi bakalavriyat ta'lim yo'nalishlariga abituriyentlarimiz hujjatlarini topshirishlari mumkin. Endi magistratura mutaxassisiga keladigan bo'lsak, bu yil 39 ta magistratura mutaxassisliklari bo'yicha jami 4800 ta 488 ta demak abituriyentlarni qabul qilamiz. Demak, o'tgan o'quv yilida bu ko'rsatkich 31 ta yo'nalish bo'yicha 233 tani tashkil qilar edi. Demak, bu yil qabul parametrlarimiz taxminan 255 taga oshyapti. Endi sirtqi ta'lim bo'yicha jami 25 ta yo'nalish bo'yicha bakalavriyat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha abituriyentlar qabul qilinishi rejalashtirilgan. Bu bo'yicha qabul kvotamiz 725 nafarni tashkil qiladi. Endi sirtqi ta'lim yo'nalishimiz bo'yicha ham yangi ochilgan yo'nalishlar bor. Bularga pedagogika, oziq-ovqat texnologiyasi, mahsulot turlari bo'yicha, yengil sanoat buyumlari konstruksiyasini ishlash va ishlash texnologiyasi, ishlab chiqarish turlari bo'yicha yo'nalishlarimiz yangi ochilgan. Joriy yilda endi magistratura mutaxassisligi bo'yicha yuqorida aytib o'tdik, 39 ta yo'nalish mutaxassisliklarini demak abituriyentlarimiz tanlashi mumkin. Endi bakalavr ta'lim yo'nalishlarini bitkazgan abituriyentlarimiz, demak, bu yerda ham 9 ta mutaxassislik yangi ochilganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, endi ma'lumot uchun bularga muhandislik grafikasi va dizayn nazariyasi, musiqa ta'lim va san'at, lingvistika, fransuz tili, marketing tarmoqlar va sohalar bo'yicha, aktuar va moliyaviy matematika, ma'lumotlar ilmi, biotexnologiya mahsulotlar turlari bo'yicha, oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqish, chiqarish va qayta ishlash texnologiyasi mahsulotlar turlari bo'yicha va shahar transport xo'jaligi va aloqalari yo'nalishlari bo'yicha. Endi Baxtiyor aka aytib o'tdingiz, demak, bu yildan yangi masofaviy ta'lim bo'yicha ham yo'nalish bizning universitetimizga ham qabul kvotasiga kiritilgan. Bu kompyuter ilmlari va dasturlash texnologiyalari. Bu butun dunyo tajribasida masofaviy ta'lim juda ommalashgan, ko'p yillardan buyon nima qilib kelinyapti, tajriba sinovlardan o'tgan. Bu bo'yicha ham endi davlatimizda shu masofaviy ta'lim dasturlari bo'yicha ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Shu bilan misol sifatida mana shu bu yilgi o'quv yildan bir qator universitetlarga masofaviy ta'lim yo'nalishlari bo'yicha qabul kvotalar qabul qilinishini ko'rishimiz mumkin. Umuman aytganda qabul kvotamiz jami 3860 nafarni tashkil qiladi. Demak, hozirgi kunda, demak, o'tgan o'quv yiliga nisbatan bu ko'rsatkich salgina kamroq. Endi bu o'ziga yarasha ma'lum bir obyektiv, subyektiv sabablar, ba'zi yo'nalishlar qisqargan, lekin yangi yo'nalishlar demak ochilishi arafasida. Rahmat. Umuman olganda bugungi sharoit bu talab va taklif asosida faoliyat ko'rsatishni talab qiladi. Nimaga deganda, qaysi bir yo'nalishlarga bugungi kunda viloyatimizda yoki bo'lmasa qo'shni viloyatlarda talab yuqori bo'lsa, ana shu ixtisosliklar, ana shu yo'nalishlarga bugungi kunda Urganch davlat universitetida qabul kvotalari ajratilmoqda. Biz endigi so'z navbatini Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialidagi joriy yildagi yangiliklar, qolaversa biz bilamiz, bugungi kunda Toshkent tibbiyot akademiyasining Urganch filialida nafaqat Xorazm viloyatidan, balki qo'shni Qoraqalpog'iston Respublikasidan, Buxoro, Navoiy va Qashqadaryo singari viloyatlardan ham kelib tahsil olishmoqda. Qolaversa, xorijlik talabalar bor. Mana shu borada joriy yildagi qabul jarayonlari qanday bo'ladi? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialida ham 2022-2023 yil o'quv yili uchun qabul komissiyasi tarkibi tasdiqlanib, qal markazimiz tashkil qilingan. Bu yilgi qabul rejamiz bo'yicha 6 ta bakalavriyat ta'lim yo'nalishiga va
14'te magistratura mutaxassisligiga talabalarni qabul qilishimiz rejalashtirilgan. Bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha 615 nafar talaba qabul qilish rejalashtirilgan bo'lib, shundan 200 nafari davlat granti asosida va 415 nafari to'lov shartnoma asosida qabul qilish rejalashtirilgan. Bakalavriyat ta'lim yo'nalishlarimizdan davolash ishi, pediatriya ishi, stomatologiya, tibbiy profilaktika, farmatsiya va oliy hamshiralik ishi ta'lim yo'nalishlari mavjud. Yana alohida aytadigan tibbiyot yo'nalishi bo'yicha bizning tibbiyot akademiyamizga tumanlar kesimida maqsadli grantlar berilgan. Ya'ni tumanlardagi shifokorlarga bo'lgan talabni o'rganib, har bir tumanga alohida maqsadli grantlar ajratilgan. Bu maqsadli grantlarimiz davolash ishi, pediatriya ishi va tibbiy profilaktika yo'nalishlarimiz uchun mavjud. Bular to'g'risida to'liq ma'lumotlarni filialimiz rasmiy veb sahifasida va mana KAL markazimizdagi xodimlarimizdan olishlari mumkin bo'ladi. Rahmat. Albatta, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filialida ham mana shu qabul jarayonlari boshlangan. Marhamat. Albatta, Muhammad Al-Xorazm nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari Urganch universiteti Urganch filialida demak 2022-23 o'quv yili uchun demak qabul jarayonlari boshlab yuborilgan. Shu bu filialimizda ham demak qabul komissiyasi tarkibi shakllantirilgan, kol markazlari yo'lga qo'yilgan, maslahat markazlari masalan yo'lga qo'yilgan. Demak endi bizlardagi bu yilgi qabul jarayonlarida demak kunduzgi bakalavriatning kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha demak jami 6-ta yo'nalish bo'yicha, ya'ni axborot xavfsizligi, kompyuter injineringi, dastur injinering, telekommunikatsiya texnologiyalari va axborot kommunikatsiya texnologiyasi sohasida kasb ta'limi, pochta aloqasi yo'nalishlari bo'yicha jami demak 300-ta kvota ajratilgan. Bundan tashqari endi sirtqi ta'lim shakli bo'yicha demak bizda bu yil 4-ta yo'nalish bo'yicha tashkil qilinmoqda. Ya'niki bu birinchisi demak kutubxona va axborot faoliyati, faoliyat turlari bo'yicha. Bu bizda filialimizda bu yangilik, ya'niki bu bizda yangi yo'nalish hisoblanadi. Demak, bundan tashqari kompyuter injineringi, telekommunikatsiya texnologiyalari va pochta aloqasi texnologiyasi. Ana bu yo'nalishimiz ham bu yil bizda yangi yo'nalishlardan biri hisoblanadi va jami 190 demak nafar abituriyentlarni biz qabul qilishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari endi magistratura demak bosqichi bo'yicha, mutaxassisligi bo'yicha bizda axborot xavfsizligi, kompyuter injineringi va telekommunikatsiya injineringi demak yo'nalishlari bo'yicha jami 16-ta biz o'sha abituriyentlarni demak o'sha bakalavr bitiruvchilarni magistraturaga qabul qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak bundan tashqari demak o'sha bu yilgi test sinovlarida demak fanlar bo'yicha birinchi to'xtalib o'tsak, demak abituriyentlar bu yil jami 5-ta fandan demak test sinovlarini topshirishlari belgilangan. Demak bular majburiy fanlar bo'yicha demak ona tili, matematika va O'zbekiston tarixi. Bularda demak har bitta o'sha fan bo'yicha 10-tadan test belgilanganligi va ularni baholash mezoni bo'yicha demak 1.1 ball bilan demak har biridan demak 11 ball, ya'ni jami 33 ball o'sha 3 fan nuqtai nazardan qo'lga kiritishi mumkinligi abituriyentlarni. Undan keyin bakalavriat ta'lim yo'nalishiga mos 2 fan tushunchasi masalan kiritilganligi, ya'niki birinchi fandan demak jami 30-ta test savollari bo'ladigan bo'lsa, demak baholash mezoni bo'yicha birinchi fanga 3.1 ballni berilganligi va jami maksimal ball demak 93 ballni qo'lga kiritishi mumkinligi. Bundan tashqari ikkinchi fan bo'yicha demak bunda ham 30-ta savollar soni 2.1 ball bu baholash mezoni bo'yicha har bitta testga va jami 63 ballni qo'lga kiritishi mumkinligi abituriyentlar. Va shunda demak jami 5-ta fan bo'yicha 189 ballni demak abituriyentlarimiz qo'lga kiritishi mumkin bo'ladi. Endi aynan o'sha birinchi va ikkinchi fanlarga to'xtalib o'tmoqchiman. Demak, bizlarni axborot xavfsizligi, kompyuter injineringi, dastur injinering, telekommunikatsiya texnologiyalari, demak, akt sohasida kasb ta'limi, pochta aloqasi yo'nalishlariga demak, birinchi fan sifatida matematika fani belgilanganligi, ikkinchi fan sifatida esa fizika fani belgilanganligi. Lekin endi bizda yana bitta yo'nalishimiz borki, demak, kutubxona
axborot faoliyati. Demek ki ana bu yo'nalishimizga birinchi fan sifatida matematika ve ikinci fan sifatida ona til adabiyot fanlari belirlangan. Şimdi bundan tashqari bizda ham xorijiy abituriyentlarda edi. Mesela ta'lim olishmoqda hozir filialimizda. Demek jami shu kunda 13 nafar talabamiz mavjud. Demek bularni bir nafari Rossiya Federatsiyasi fuqarosi, demek 12 nafari Turkmaniston Respublikasi fuqarolari hisoblanadi. Ve şu 12 nafar Turkmaniston fuqarosini demek bir nafari aynan hozir magistratura bosqichida tahsil olmoqda. Qolgan 11 nafari demek bu yil bakalavtura yo'nalishlarini muvaffaqiyatli yakunlash arafasida turibdilar. Rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, mana viloyatimizdagi oliy o'quv yurtlariga bu yilgi mana shu qabul jarayonlari, qolaversa yangiliklar, qaysi yo'nalishlar, qaysi ixtisosliklar bo'yicha bugungi kunda mana shu abituriyentlardan hujjatlar qabul qilib olinayotganligi borasida bir qator ma'lumotga ega bo'ldingiz. Biz dasturimiz avvalda aytib o'tdik, jonli efirda ekanligimiz. Mabodo mana shu tanlangan mavzu doirasida kimda qandaydir bir savollar bo'lsa, studiyamizga o'rnatilgan 223-92-01 hamda 223-92-18 raqamli telefonlarga murojaat qilishlarini so'radik. Biz bilamizki, O'zbekistonda mana shu yoshlarning ta'lim tarbiyasiga, ularning oliy ma'lumot va keyinchalik magistratura bo'yicha ma'lumot olishlariga juda katta imkoniyatlar şaraitler yaratılmakta. Bunun için fakat gene bana şu oliy o'quv yurtlariga hujjat topshirish barobarida ko'plab imtiyozlar ham amaliyotga joriy qilinmoqda. Umuman joriy o'quv yilida O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga bo'ladimi, magistratura yo'nalishlariga bo'ladimi, Baxtiyor aka, qandaydir bir imtiyozlar qo'llaniladi joriy yilda? Bu albatta her bir aholining toifa qismi mavjud. Masalan, xotin-qizlarga bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ayrim toifa odamlarning farzandlariga bo'lishi mumkin. Marhamat. Albatta, mana har yili oliy o'quv yurtlariga qabulda o'zgarishlar kiritilib kelyapti. Mana bu yilgi o'zgarishlardan bir yangiliklardan yana bittasi mana shu aholimiz ichida mana yoshlar ro'yxatida temir daftarda turgan oilaning farzandlari bor. Bularga ro'yxatdan o'tishda oldi shu joriy yilda bitirgan abituriyentlar hech qanaqa to'lovni amalga oshirmagani bilan oldin bitirib lekin oliy o'quv yurtiga kirmagan abituriyentlar tomonidan to'lanadi amalga oshirilishi kerak. Bu to'lov miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 50% miqdorida. Hozir 300 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdori shuning yarmisi 150 ming to'lanishi kerak bo'lgan to'lovdan ozod qilingan ular. Ya'ni temir daftar. Joriy yilda o'rta umumta'lim maktablarini tugatganlar. Yo'q, har yili ham o'zi bor. Joriy yilda bitirganlar pul to'lamaydi. Endi bulardan tashqari yana pul to'lamaydiganlar davlat qaramog'ida bo'lgan yoshlar, ya'ni mehribonlik uyining yoshlari hamda shularga qo'shilgani bu yildan boshlab temir daftarda turgan oilaning farzandlari hamda mana bu yoshlar daftarda turgan oilalar, yoshlar daftarida turuvchilar. Yoshlar daftarida turuvchilar mana shular to'lovdan ozod qilingan, ro'yxatdan o'tishda pul to'lamaydi. Endi bulardan tashqari yana xotin-qizlar bo'yicha 4% li imtiyoz joriy qilingan. Bu bunga 2 yildan oshdi. Bu to'lov nimasini amalga oshirish, ya'ni xotin-qizlar bo'yicha ya'ni 20-21 o'quv yilidan boshlab amalga oshirildi 4%, ya'ni prezidentning 47-49 sonli qarori asosida. Bunda albatta shu mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan beriladigan tavsiyanoma asosida bo'ladi. Bular o'zi yashayotgan mahallada mahalla komiteti tomonidan viloyat mahalla shu komitasiga va ular orqali vazirlikka berilib, oldindan shu tavsiyanomaga ega bo'ladi. Shunaqa tavsiyanomaga ega bo'lgan yoshlar test sinovlari o'tib, qandaydir balni egallaganda, balga ega bo'lganlaridan keyin tanlov amalga oshirilgan paytda tanlov bular uchun alohida o'tkaziladi. Har bir viloyat uchun bu tanlov belgilab qo'yiladi. Birinchi 2021 yilda bu miqdori 50 nafarni tashkil qilgan bo'lsa, bu Xorazm viloyati uchun ajratilgan. O'tgan yili shu 100 nafarga chiqarildi. Shu davlat komissiyasi tomonidan bu
sonu hamda nimalari ko'rib chiqib, shu viloyatdagi shu nimalarga yoshlarga imtiyozlarni belgilab beradi. Endi shu yerda 4% deganini ko'pchilik tushunmasdan ball qo'shiladi deb yuradi. Bu yerda abituriyent to'plagan ballga hech qanaqa ball qo'shilmaydi. Bu o'sha abituriyent uchun berilgan imkoniyatda Xorazm viloyatida shu oliy ta'lim muassasasida ajratilgan grantning 4% miqdorida. Bu yerda shu Xorazmdan topshirgan abituriyentlarning shu oliy o'quv yurtidagi shuncha nogironlik nimasi imtiyozi bo'lgan abituriyentlarimizning soni kelib chiqqaniga shu son belgilangan soni ichiga tushadigan bo'lsa ular grant asosida o'qiydi. Shundan tashqarida qoladigan bo'lsa, balli yetmay qoladigan bo'lsa, unda o'zi topshirgan yo'nalish bor. Shu oliy ta'lim muassasasi shu yo'nalishning umumiy tanlovda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu bitta ya'ni faqat xotin-qizlar uchun. Xuddi shunday boshqa yana nimalarimiz bor. Mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari uchun imtiyoz bor, 1% imtiyoz. Bu endi 18 yoshdan oshmagan yosh bo'lishi kerak. Mehribonlik uyida tarbiyalangan yosh bo'lgan. Ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan yoshlar bularga. Keyin fan olimpiadasi g'oliblari bor. Bu fan olimpiadasi g'oliblari matematika, fizika, kimyo, biologiya va informatika bo'yicha xalqaro olimpiadalarda 1-chi, 2-chi, 3-chi nufuzli o'rinlarga ega bo'lgan bo'lsa, ular o'sha o'zlari shu fanlardan g'olib bo'lgan fanlar yo'nalishida topshirgan fani asosiy bo'lgan yo'nalishga topshirganda xalqaro olimpiadasining g'olibi bo'ladigan bo'lsa, ular hech qanaqa tanlovlarsiz o'qishga qabul qilinadi. Endi o'zimiz respublikamiz bo'yicha o'tkaziladigan fan olimpiadalarining g'oliblari bo'ladigan bo'lsa, test sinovlarida ishtirok etganda o'sha g'olib bo'lgan fani bo'yicha maksimal ball beriladi. Bundan tashqari ichki ishlar organlari xodimlari farzandlari uchun nima bor? Bunda albatta harbiy ta'lim muassasalariga kirishda test natijalariga asosan bu yerda harbiy oliy o'quv yurtlariga topshirayotgan abituriyentlarimizda harbiy ta'lim muassasalarini bitkazgan bo'lsa, keyin boyagi biz aytgan harbiy majburiyatini o'tab bir yil davomida xizmat qilgandan keyin tavsiyanomaga ega bo'lib kelgan abituriyentlarimiz bo'lsa, harbiy oliy ta'lim muassasalariga topshirgan paytda o'zlari to'plagan ballarning 50% miqdorida ball qo'shiladi. Lekin mana bu oddiy harbiy bo'lmagan oliy fuqarolik oliy ta'lim muassasalariga topshirganda 5% imtiyozdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyin tarbiyachi ko'rik tanlovi g'oliblari bor. Bular uchun ham imtiyoz bor. Davlat grantasi agar respublika ko'rik tanlovi g'oliblari bo'ladigan bo'lsa, ular to'g'ridan-to'g'ri grant asosida o'qish imkoniyati bor. Endi rahmat. Albatta, hali ko'plab mana shu ota-onalardan, abituriyentlardan savollar bo'ladi. Dasturimiz davomida javob berishga harakat qilamiz. Endi biz hozirgacha qabul qilib olganlarimiz savollarni o'qib eshittiramiz. Tegishliligi bo'yicha bugungi oliy ta'lim muassasalari qabul komissiyalarining mas'ul kotiblari, qolaversa Davlat test markazi viloyat bo'limining rahbari mana shu savollarga dasturimiz davomida javob beradilar. Sultonboy Jumaniyozov Pitnek shahridan savol. Universitetning musiqa bo'limida o'qish muddatini aytib o'tsangiz, kollejni tugatganlar o'qish muddati qancha? Rahmat. Endi universitetimizda musiqa ta'lim yo'nalishi bu pedagogik yo'nalishlarni nimasiga kiradi. Endi hozirgi kunda bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha musiqa yo'nalishi oldin 4 yil edi, endi 3 yilga tushdi. Endi ana shu yo'nalishdagi musiqiy kasb hunar kollejlarini tugatganlar uchun qabulda qandaydir bir imtiyozlar bormi? Endi qabulda endi ular uchun imkoniyat ular albatta ijodiy imtihon topshiradi. Ularning ustunligi endi aynan shu musiqa ta'lim yo'nalishi bo'yicha dastlabki ko'nikmalari yaxshi shakllangan, boshqa qilingan. Albatta bular o'sha ularga imtiyoz, hech qanday imtiyoz yo'q. Ular faqat o'sha mahorati boshqasini ko'rsatib, o'sha talab bo'yicha ijodiy imtihonlardan olgan baholar asosida va shu bilan birgalikda
demek matematik ana tili tarih fanlardan mecburi fanlar bloku boyunca test topshirishadi. Rahmat. Shuhrat Yakubov Xiva shahridan nodavlat tashkilotlarda tahsil nodavlat oliy o'quv yurtlarida demoqchilar tahsil olgandan so'ng ishga kirishda muammolar bo'lmaydimi? Savol. Xorijiy fakultet talabalari uchun imtihonlar qanday tartibda o'tkaziladi? Ingliz tilida o'tkaziladimi yoki rus tilida? Buni xorijiy oliy ta'lim muassasalari bor, viloyatimizda ham bor bular. Mana binari oliy ta'lim muassasasi bor. Ularning o'zlarini talablari bor. O'sha talablar bo'yicha qabul komissiyasi ishlaydi hamda belgilangan fanlar bor o'zlarining yo'nalishlariga qarab. İqtisod yo'nalishi bo'ladigan bo'lsa, albatta matematika bo'ladi hamda chet tili fani bo'ladi. Ko'proq o'zlariga shu xorijiy ta'lim muassasasiga murojaat qilganlari ma'qul. Sababi ulardan biz test sinovlar yoki boshqa narsa orqali qabul qilib bermaymiz. Lekin xorijiy davlatlarning ayrim yo'nalishlar bo'yicha qo'shma dastur asosida tashkil qilinadigan fakultetlari bor. Urganch davlat universitetida ham bor, tibbiyot akademiyasining Urganch filialida ham bor. Bular mutaxassislik fani bo'yicha imtihonni o'sha xorijiy davlatning talabi bo'yicha qabul komissiyasi belgilagan predmeti bo'yicha yo'nalishga qarab olinadi. Uning tili bo'yicha davlat test markazi test sinovlaridan o'tkazib beradi. Ya'ni Rossiya bilan bo'ladigan bo'lsa rus tili fanini davlat test markazi tomonidan olib beriladi. Endi boshqa davlatlarda ingliz tilida gaplashadigan davlatlar bo'ladigan bo'lsa ularni shu belgilangan chet tili bo'yicha imtihonni olib beradi. Shu o'rinda ko'pchilikni yana bitta savol qiziqtiradi. Ma'lumki bizda Urganch shahrida binariy ta'lim muassasasi mavjud. Malayziya bilan hamkorlikda. Aynan mana shu o'quv yurtini tugatgandan keyin hech qanday cheklovlarsiz ishga qabul qilinishi mumkinmi O'zbekiston Respublikasi hududida? Albatta, bu respublikamizda faoliyat yuritayotgan xorijiy davlatlarning oliy ta'lim muassasalarini bitkazgan abituriyentlar, talabalar, kechirasiz, abituriyent emas, talabalar bitkazib diplomni olgandan keyin respublikani xohlagan joyida xuddi shu o'zimizning respublikamizdagi oliy ta'lim muassasasini bitkazib mutaxassislik diplomini olgandagi kabi faoliyat yuritish imkoniyatiga ega bo'ladi. Rahmat. Komiljon Rahimov Xonqa tumanidan 1990 yilda Angren pedagogika bilim yurtini tugatganman. Agar oliygohga hujjat topshirsam, yoshi kattalar uchun qandaydir imtiyozlar beriladimi? Demak, o'sha o'zingizni tanlang, nimaga bitkazgan boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'lishi mumkin, pedagogika bilim yurtida. Hech qanday imtiyoz yo'q. Hamma qatori test topshirib kiradi. Bugungi kunda maxsus sirtqi bo'limlar mavjud emas. Maxsus sirtqi bo'limlar mavjud emas. Ikkinchi mutaxassisliklar bor. Ikkinchi maxsus sirtqi bo'lim oldin bor edi. Endi hozir u nima qilib ketdi? Yopilib ketdi. Uni o'rniga qaysidir bir o'sha ta'lim muassasasi, umumiy o'rta ta'lim muassasasida 5 yildan ortiq demak tajribali ishlab yurgan tajribali o'qituvchilarga beriladigan tavsiyanoma bor. O'sha tavsiyanoma asosida ro'yxatdan o'tadi. Ro'yxatdan o'tib demak shu bo'yicha o'qishga qabul qilinishi mumkin. Lekin tavsiyanoma qandaydir bir imtiyoz beradimi? Endi tavsiyanoma imtiyozi bor bu tavsiyanomani o'sha o'zini o'qitib turgan mutaxassisligi bo'yicha yo'nalishga hujjat topshiradi va o'sha tavsiyanoma asosida ikkinchi mutaxassislikka hujjat demak ro'yxatdan o'tadi. Bu hali ikkinchi mutaxassislik ikkinchi uchun o'qish uchun ana shu oliy o'quv yurtini tamomlagan qanday qaysidir bir oliy o'quv yurtini tamomlagan bo'lsa kerak. O'rta maxsus ma'lumot emas. Ha, to'g'ri. Endi ikkinchi mutaxassislikni yakunlab olsak, demak bu bo'yicha o'sha ikkinchi mutaxassislikning endi nimasi platformasi endi ochiladi. U bo'yicha suhbat asosida endi o'tgan yili suhbat bo'ldi, bu yil imtihon asosida o'qishga qabul qilinadi. Endi boyagi o'rta maxsuslar endi ular hamma qatori test topshiradi. Rahmat, menimcha tushunarli bo'ldi. Maqsud Allabergenov Urganch shahridan
farzandim Qozog'istonda tahsil olyapti. Abay universitetida birinchi kursini tugallayapti. Endilikda O'zbekistonga o'zgartirish maqsadimiz bor. Buning tartibi qanday? Albatta, xorijda ta'lim olayotgan abituriyentlar O'zbekistondagi davlat oliy ta'lim muassasalariga ya'ni ko'chirish imkoniyati bor. Buning uchun o'sha ko'chirish paytida elektron tizim ishlaydi. O'sha orqali ariza berish kerak bo'ladi. O'zining mos va turdosh yo'nalishlariga ko'chirish imkoniyati bo'ladi. Uning uchun test sinovlaridan o'tish kerak. Davlat test markazi test oladi. Mana o'tgan yili o'zi topshirgan yo'nalishda bir de hazır abituriyentlerimiz 5 defenden imtihan tavsiye yaptı. Mecburi 3 defen, ana dilim, matematike, Özbekistan tarihi, mecburi feller. Hem de özünün yönelisi de 2 defen boyunca. O şey feller boyunca ötüş bağlı kança ekerliği, şun bilgiler birler, devlet kabul kemisesi tamamından bilgiler birilgen ballar var. O şey yönelisiye karab durup, o şeyden kem bal almagen boysa, kontrakt asasında okuş imkaniyeti buladı. Agar da shu belgilangan baldan past bal olib qoladigan bo'lsa, belgilangan 30%dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, o'tish balining maksimal balining 30%dan yuqori bo'lsa, oshirilgan kontrakt asosida o'qish imkoniyati bo'ladi. Rahmat. Mana bu yerda Nargiza Bekchanova Xiva tumanidan. Ota-onasining nogironligi bo'lgan abituriyentlarga imtiyozlar bormi? Ota-onasining nogironligi bo'lgan. Endi bu qiz bola bo'ladigan bo'lsa, boyagi 4%li imtiyozga to'g'ri keladi. Mahallasida o'zi ota-onasi nogiron, ya'ni ishlamaydigan bo'lsa, shu oilasidagi qiz bolalar uchun 4%li imtiyoz bor. Lekin buning uchun oldindan harakat qilish kerak. Ha, albatta, buning uchun o'sha oila va nimani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan tavsiyanomasiga ega bo'lish kerak. Bu hujjat topshirish jarayonida ana shu amal qilib oldindan harakat qilingan bo'ladi. O'sha imtiyozni yuklab olish kerak bo'ladi. Yuklab olgandan keyin albatta bu bunga to'lov miqdori ham chiqmaydi hamda boyagi 4%li imtiyozdan foydalanish imkoniyati bo'ladi. Agar shunday tavsiyanomasiga ega bo'lsa. Shodibek Xudoybergenov Bog'ot tumanidan. Urganch davlat universitetida jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha bu yil qabul bo'ladimi? Mishmishlarga ko'ra bu yo'nalishga bu yil qabul bo'lmas ekan. Bu ma'lumot to'g'rimi? Bu ma'lumot noto'g'ri. Jismoniy madaniyat yo'nalishi bo'yicha demak, ham kunduzgi ham sirtqi ta'lim yo'nalishlariga qabul jarayoni davom etyapti. Qabul bor. Rozumboy Xudoybergenov Qoraqalpog'iston Respublikasidan savol. Ayollar daftariga kiritilgan ayollar uchun imtiyozlar berildi. Shu haqda ham ma'lumot berib o'tsangiz. Menimcha ko'rsatuvni hozirdan ko'rib boshlagan bo'lishlari mumkin. Ko'rsatuvimiz avvalda bu haqda siz ma'lumot berdingiz. Shunday bo'lsa-da qisqa va londa javob beramiz. Marhamat. Endi bu yerdagi mana prezidentimizning qarorida ayollar bo'yicha agar magistraturaga topshirayotgan boshqa oliy ma'lumot bakalavrga ega bo'lgan diplom ega bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, bu yildan boshlab oliy ta'lim muassasalariga shu to'lov kontrakt asosida qabul qilingan ayollarimizni to'lov miqdori byudjetdan to'lanadigan bo'lyapti, qoplab beriladigan bo'lyapti. O'tgan yilgi magistraturaga kirib o'qiyotgan, bir yil davomida o'zlari to'lagan ularni ham, ya'ni oldingi yilnikini ham qo'shib olgan, bu yildan boshlab ularga ham to'lov miqdori shu davlat hisobiga amalga oshiriladi. Shu o'rinda aniqlik kiritsak, demak, endilikda magistr yo'nalishida tahsil olayotgan xotin-qizlar faqatgina davlat garanti asosida tahsil olishadi. Ular uchun hech qanaqa to'lovlar, shartnoma to'lovlari qilinmaydi. Qilinmaydi. Shunday. O'zi kontrakt asosida qabul qilinsa, kontrakt asosida qabul qilinganlar grantga tushgan bo'lsa, itak o'zi shunday. Yodgora Rahimova Xonqa tumanidan. Qizim Nukus pedagogika institutiga sirtqi bo'limda o'qiydi. Endilikda o'zining yo'nalishi bo'yicha Urganch davlat universitetiga kunduzgi bo'limga o'zgartirishmoqchimiz. Buning imkoni bormi? Sirtqi bo'limda pedagogika institutida o'qirganlar Nukusda. Urganch davlat universiteti kunduzgi bo'limga o'zgartirmoqchilar. Marhamat, tartibini tushuntiramiz.
Bu yılki yangi çıkan nizam boyunca demek talebelerin okuşunu köçürüş boyunca kati nimalarga amal kılınadı kaydalarga okan bosa talebe bitta joyga kirgandan keyin o'sha joyni bitkazib chiqish kerak. Bundan kelib chiqadiki, demak, Qoraqalpoq davlat universitetida o'qiyotgan bo'lsa yoki pedagogika institutida o'qiyotgan bo'lsa, o'shani bitkazadi. Bizani Urganch davlat universitetiga ko'chira olmaydi. Faqat ko'chirishi mumkin. Demak, davlat ishchi xizmatchilari, xodimlari, misol uchun Milliy gvardiya bo'ladimi, harbiylar bo'ladimi, ular oilasi bilan ko'chib ishlaydi. Demak, shuni o'zlarini farzandlari borgan joyda o'qishi kerak. O'sha nuqtai nazardan ularning farzandlari ko'chiriladi. Ikkinchi holat qiz bola bo'lsa, turmushga chiqsa, erining doimiy yashash joyida demak, o'qishi uchun o'qishini ko'chirishga ruxsat beriladi. Demak, shu o'rinda aniqlik kiritamiz. Mabodo mana shu qaysidir bu qaysi tumanda ekanliklarini ko'rsatganlar Xonqa tumanida ekan, Xonqa tumanida bo'lsa, qizlari Xonqa tumaniga yoki bo'lmasa Urganch shahriga turmushga chiqsa, ko'chirish imkoni bo'ladimi? Bo'ladi. Xorazm viloyatiga turmushga chiqsa bemalol. Bemalol. Rahmat. O'tkir Sobirov Urganch tumanidan. Prezident maktablariga qabul qachon boshlanadi? Talablari qanday? To'liq ma'lumot bersangiz. Menimcha bugungi dasturimizda Prezident ta'lim muassasalari agentligi viloyat bo'limidan hech kim yo'q, lekin shunday bo'lsa-da test markazi. Marhamat. Mana viloyat hokimligining 314-chi sonli yig'ilish bayoni asosida faoliyat yuritilyapti. Bugungi kunda ular ro'yxatdan o'tganlar soni 2412 nafarni tashkil qiladi. Prezident maktablariga da'vogarlik qilayotganlar. Ularning test sinovlari 1-iyul kuni bo'lib o'tadi. 1-iyul kuni, mana bugun 29 bo'lsa, bir kundan keyin bo'ladi. Test sinovlari o'tkaziladigan bino Yoshlik sport majmuasiga qarashli manej binosi hisoblanadi. U har bir talabkor, ya'ni o'quvchi o'zining qo'lida ruxsatnomasi va hamda guvohnomasi bilan kelishi kerak. Ruxsatnomasida 1-iyul kungi 1-chi smenami, 2-chi smenami albatta o'shanga e'tibor berish kerak bo'ladi. Chunki 2412 nafar abituriyent bitta binomizda 1260 o'rin bo'lganligi uchun 2 smenaga bo'lingan. Ular test sinovlaridan o'tganda test sinovlari matematika fanidan topshirishadi. 1-chi bosqich amalga oshiriladi. 1-chi bosqichida bular 30ta savolga 1 soat davomida javob beradi. 1-chi smena soat 9dan 10 gacha davom etadi, 2-chi smena 4dan soat 5 gacha davom etadi. Prezident maktabini shu 1-chi bosqichidan o'tganlar bitta o'ringa 20 ta nafar o'quvchi hisobga olinib, 480 nafar o'quvchini 2-chi bosqichda, ya'ni 25-26 iyullar kuni o'tkazamiz. Rahmat. Dilrabos Sodiqova Yangi bozor tumanidan. O'g'lim bu yil maktabni tugallayapti. Mini futbol bo'yicha respublika chempioni bo'ldi. Jismoniy tarbiya yo'nalishiga hujjat topshirmoqchiman. Imtiyozlar beriladimi? Demak, jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha sport faoliyati futbol yo'nalishimiz ochilgan. Aynan shu o'g'lingizni demak, g'olib bo'lgan yo'nalishiga to'g'ri keladi. Shu bo'yicha hujjat topshirishingiz mumkin. Unga imkoniyat, agar shu g'olib bo'lgan bo'lsa, respublika miqyosida, demak, unga maxsus o'sha mini futbol diplom. Ha, mini futbol. Mini futbol bo'yicha respublika chempioni bo'lgan. Agar o'sha o'qishga kirish bo'yicha imkoniyat beradigan, demak, tavsiyanomaga ega bo'lsa, demak, nima bo'ladi? Imtiyozlar yaratiladi. Agar o'sha hujjati bo'lsa. Rahmat. Dilnoza To'xtayeva Xonqa tumanidan. Boquvchisini yo'qotgan oila farzandlariga imtiyozlar beriladimi? Grant bo'yicha qabul qilinadimi? Shartnoma bo'yicha o'qishga kirsa davlat byudjetidan qoplab beriladimi? Boquvchisini yo'qotgan yolg'iz onalar haqida. Endi bu ham o'sha biz aytgan 4% xotin-qizlarga berilgan 4% imtiyozga kiradi. Boquvchisini yo'qotgan, ya'ni otasi ham, onasi ham nogiron yoki kam ta'minlangan oila farzandlari bo'lsa, mahallada tomonidan boyagi aytgan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligidan beriladigan tavsiyanomaga ega bo'lgan bo'lsa, unga imtiyoz bo'ladi.
Rahmat şu orunda Baktiyor aka yana bir narsaga oydinlik kiritib o'tsak, siz dasturimiz avvalida mana shu joriy o'quv yilida Urganch shahrida Toshkent xoreografiya akademiyasining Urganch filialiga ham qabul jarayonlari bo'layotganligiga to'xtalib o'tdingiz. Bu o'qish jarayonlari qayerda bo'ladi va mana shu borada batafsil ma'lumot bersak. Mana bu yil ikkita yo'nalish bo'yicha kunduzgi hamda sirtqi ta'lim shakllari bo'yicha xoreografiya va turlar bo'yicha qabul kvotasi belgilangan. Jami 125 nafarni tashkil qiladi. Davlat granti 20 nafar, to'lov kontrakt asosida o'qish 105 nafarni tashkil qiladi. Kunduzgi bo'limni xoreografiya bo'limini, ya'ni 50 nafar, 20 nafari grant, 30 nafari kontrakt. Ham sirtqi ta'lim shakli 75 nafarni tashkil qiladi deyilgan. Hozircha bular madaniyat boshqarmasida faoliyat yuritayapti, shu yerda o'qiyapti. Bugungi kunda shu o'qish davom etyapti. O'tgan yildan boshlab ularda o'qish shu yerda amalga oshirilyapti. Bo'lim xoreografiya akademiyasi Urganch faoliyat yuritayapti. Bu yilgi qabulda hozirgi men o'qib bergan asosda xuddi boshqa abituriyentlar kabi bizda test sinovlaridan o'tish kerak. Albatta bunga qadar o'zini shu talab qiladigan yo'nalishiga bo'yicha ijodiy imtihonni topshirgandan keyin test sinovlarida majburiy 3 fan ona tili, matematika, O'zbekiston tarixidan test sinovlaridan o'tadi. Shu o'rinda mana Urganch Davlat Universitetida ham ko'plab mana shu ijodiy imtihon asosida ham test sinovlari hamda ijodiy imtihon asosida talabalikka qabul qilinadigan yo'nalishlar bor. Mana shu ijodiy imtihonlar qachon boshlanadi va qaysi muddatda bo'ladi? Mana shu borada marhamat. Universitetimizda ijodiy imtihonlar asosida talabalikka qabul qilinadigan yo'nalishlarimiz bor. Demak, bular o'sha 1-2 fan bloklari bo'yicha maksimal ball alış imkaniyatiga ega bo'lishadi. Qolgandan keyin demak ular yana majburiy fan bloklari bo'yicha ham testga kirishadi. Endi ijodiy imtihonlar demak abituriyentlarning hujjat topshirishi 20 iyulgacha, 20 iyuldan keyin 1 avgustgacha endi test jarayoni boshlanadigan vaqtgacha demak 10 kun muddat ichida sanalar belgilanadi ijodiy imtihonlarga. Demak abituriyentlar qatnashishi mumkin. Ijodiy imtihonlar demak universitetimiz professor o'qituvchilar tomonidan olinmaydi. Bu tajriba 2 yil bo'ldi. Demak butun respublika bo'yicha joriy qilingan. Demak barcha universitetlar o'zlarining o'sha ijodiy imtihonlar yo'nalishlari bo'yicha musiqa, tasviriy san'at, muhandislik grafikasi, jismoniy madaniyat, undan keyin sport faoliyati turlari bo'yicha komissiya raislari o'rinbosarlari bo'yicha tavsiyalar beriladi, ro'yxatlar beriladi, lekin bizning universitetimizning bergan nomzodlari bizning universitetimizda komissiya a'zoligini yoki raisligini boshqarmaydi. Ular boshqa viloyatga tushadi. Ular qaysi viloyatga tushadi, qayerga boradi, uni hech kim bilmaydi. Buni Davlat test markazi, demak, vazirlik tasarrufida, demak, bir kun qolganda nima qilinadi ma'lum bo'ladi. Demak, aynan mana shu talabalikka qabul qilishda adolat mezonlari bo'lishi uchun, shaffoflik bo'lishi uchun, odillik bo'lishi uchun, haqqoniylik bo'lishi uchun ham keyingi yillarda mana shu test sinovlari bo'ladimi yoki bo'lmasa ijodiy suhbat asosidagi imtihonlar bo'ladimi? Mana shunda rotatsiya qilgan holda aynan ana shu kasbning haqiqiy ustalari ishtirokida ijodiy suhbatlar, imtihonlar bo'lib o'tadi. Demak, bu yil ham xuddi ana shunday Urganch Davlat Universitetida musiqa yo'nalishida bo'ladimi yoki bo'lmasa jismoniy tarbiya yo'nalishlarida, tasviriy san'at yo'nalishlarida bo'ladimi ijodiy imtihonlar bo'ladi. Bunda albatta ana shu sohaning mutaxassislari tomonidan o'tkaziladi bu. Biz yana savollarni o'qib eshittiramiz. Yangariq tumanidan Qurbonboy Vafoyev: Nevaram Qashqadaryo qishloq xo'jaligi institutida sirtdan tahsil oladi. 1-kursni tugatdi. Urganch Davlat Universitetiga ko'chirishni imkoni bormi? Bu yerda albatta nevaralarining o'g'il yoki qizligi haqida ko'rsatmaganlar. Marhamat, shunday bo'lsa-da javob beramiz. Yuqorida aytib o'tdik, demak, bu yilgi yangi nizom bo'yicha, demak, talaba bitta kirgan joyida, demak, bitkazib chiqishi kerak. Demak, ko'chirishni imkoniyati yo'q. U turdosh bo'lsin, u mos bo'lsin, noturdosh bo'lsin, imkoniyati yo'q. Endi mabodo ko'chirgan taqdirda ham qaysidir oliy o'quv yurtida davlat granti asosida tahsil olayotgan bo'lsa, ko'chirgandan keyin bu davom etadimi yoki bo'lmasa to'lov shartnomasi asosida bo'ladimi? Rahmat. Nodir Saydametov Tuproqqala tumanidan: Nogironligi bo'lgan oila farzandlar haqida savol berilgan edi. Imtiyoz faqat qiz bolalargami?
yoki o'g'il bolalarga ham beriladimi? Aniqlik kiritib bersangiz. Albatta, mana shu dasturimiz davomida bu qizlarga berilgan imtiyozlar haqida gapirdik. Lekin mana shu nogironligi bo'lgan oilalarning o'g'il farzandlariga ham qandaydir imtiyozlar bormi? Endi oilada ota-ona nogiron bo'lib, farzand nogiron bo'lmagan holda abituriyent bo'ladigan bo'lsa, bularga imtiyoz o'g'il bolalarga onaqa imtiyoz yo'q. Lekin o'g'il bola oilada o'zi nogiron bo'ladigan bo'lsa, nogironlar uchun 2% li imtiyoz bor. Mana shu 2% li imtiyozning tartibi haqida qabul qilish tartibi. Bu 2% li imtiyoz shundan iboratki, ko'zi ojiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa o'zi tug'ma nogiron bo'lishi mumkin. Birinchi, ikkinchi guruh nogironi bo'lishi kerak. U albatta hujjatga ega bo'ladi. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan beriladigan. O'shani ro'yxatdan o'tgan paytda yuklab qo'yish kerak. Bu narsa tekshiriladi. Albatta yuklangandan keyin Sog'liqni saqlash vazirligining bazasi bilan solishtiriladi. Haqiqatan o'sha nogiron bo'ladigan bo'lsa, 2% li deganimiz o'zi abituriyent topshirgan yo'nalishda u testda qatnashadi, ishtirok qiladi, qanaqadir ballga ega bo'ladi. O'sha to'plagan balli bilan belgilangan kvotada grant miqdori qanday bo'ladigan bo'lsa, qancha bo'ladigan bo'lsa, shuni 2% miqdorida odam soni kelib chiqadi. O'sha balli to'plagan balli shunaqa imtiyozga ega bo'lganlarning tanlovi alohida bo'ladi. Shu nimaga kiradigan bo'lsa, shu soni balli yetarli bo'ladigan bo'lsa, grantda o'qish imkoniyati bor. Agarda shunga kirmay qoladigan bo'lsa, o'zi tanlagan yo'nalishda umumiy tanlovda qatnashadi. Rahmat, menimcha tushunarli bo'ldi. Mana bizga ajratilgan vaqt ham nihoyalab bormoqda. Biz hali mana shu joriy yildagi test sinovlari qolaversa, talabalikka qabul qilish doirasida ko'plab dasturlarni hali efirga beramiz. Shuning bilan bugungi dastlabki ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Bugun o'zlarining vaqtlarini ayamasdan studiyamizga tashrif buyurgan, bu yerda mana shu bu yilgi tartib haqida qolaversa, test jarayonlarga tayyorgarlik haqida fikr mulohazalarini bildirganliklari uchun dasturimiz ishtirokchilariga samimiy minnatdorchilik bildirgan holda bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.